Rim raqamini arab raqamiga aylantiradigan bot ko'rib chiqamiz. U matndagi rim raqamini aylantiradi. Start bosamiz mana. Открыть ми. Старт кнопка. Список. Машет рукой Ксюшки Липсис. Mana ikkita menyu bor. Страница fayldan rim raqami lineal. Fayldan tekst, PDF, doklar almashtirish mumkin. Skaner qilingan rasmli fayllarni ochmaydi, chunki tanib olish kodda yo'q. Результат txt fayl qilib tashlab beriladi o'sha fayldagi rim raqamdan o'zgartirgandan keyin. Конверт xabardan rim raqami lineal. Xabardanga bosamiz mana. И. С. Пробел. А. С. Р. Asr. Список. Ввод цифр almashtirilgan. 1 asr. Mana i asr deb yozdim, rim bu yoqda bir asr qilib qo'ydi. Ha, inline ham ishlaydi. Bot ссылка sini qo'yib, пробел tashlab, matn joylashtirib jo'natsanglar ishlaydi inline rejimda ham. Bot havolasi izohda video описания sida bo'ladi.